Assalomu alaykum, xush kelibsiz. Assalomu alaykum. Sen varmı? Ha. Narmanning oyoq-kiyimlari bormi o'zi? Narmanning oyoq-kiyimlari hammasi shu yerda, aka. Menga tumsoni terisidan oyoq-kiyim kerak. A, tishlama. Mana akajon. Basharamga ur. Ming bor uzr, aka. Nech bo'l? Aka, 19-dan 22 aprelgacha bizda magazindagi hamma tovarlarimiz 299 ming so'mdan. Men skitkaga qarab kiyinadigan odamga o'xshayapman. Yo'q, yo'q, aka, endi bir o'zimni vazifam aytdim, qo'ydim, brat. Nechinchidan skitka? 19-dan 22 aprelgacha mega skitka. Hammasi 299 mingmi? Hammasi, brat. 19-dan magazinni yoplaring. Nega? Meni podpiskalarim kelib olishadi. Nima siz bo'lavermisiz? Yo'q, TikTokerman. Ukam, mana bunaqa patli oyoq kiyimlar bormi? Yo'q, aka, bunaqa patli oyoq kiyimlar sizga yarashmaydi, brat. To'g'ri aytasan. Mana yerga qarab olay. Labbay, aka. Molli terisidan oyoq kiyim bormi? Bor, aka. Ha, brat, olmaysizmi oyoq kiyimlarni? Aytdim-ku, podpiskalarim bilan kelaman deb. Xo'p, men qo'lingizga tashlab ketay magazin narsasini. Men o'yinchoqlarni yaxshi ko'raman.